Bugun sizlar bilan Samarqand yigitlari haqida gaplashamiz. Yursa shahda mutgaydir, faqat omad tutgaydir, boshim osmon tutgaydir. Samarqand yigitlari, Samarqand yigitlari. Davrasida bordir fayz, dalasida uzun va cho'ntagida holva mayiz. Katta Qo'rg'on yigitlari, Katta Qo'rg'on yigitlari. Bog'larida mevasi bor, tog'larida tuypasi bor, bir ajoyib shevasi bor. Urgutning mard yigitlari, Urgutning mard yigitlari. Yurtga mashhur Bog'zag'on, mehnat bilan el farovon, aytmaydilar aslo yolg'on. Tant Tayloq yigitlari, Tayloq tant yigitlari. Navoiyga illashgaydir, Samarqandga birlashgaydir, tilla bilan tillashgaydir paxtachining yigitlari. Orzulari osmon bo'lar, yulduzlariga narvon bo'lar, chavandozu polvon bo'lar Nurobodning yigitlari. Hofizlari kuylar jo'sha, baxshilari o'sha, mashinalar qo'sha, Qo'shrabotning yigitlari. Hovlilari bog' bo'lgaydir, ko'rib ko'ngil chog' bo'lgaydir, yuragi ham oq bo'lgaydir Oq daryoning yigitlari. Shahdan qadam tashlashadi, yaxshi ishlar boshlashadi, chaqar oshda oshlashadi Narpayning zo'r yigitlari. Qo'ylar so'yib mehmon kutar, mehmon navozlikda o'tar, joningizga jonin tutar Jonboyning jon yigitlari. Mehnatidan rahmat kelar, yalqovlikni zahmat bilar, uzumzorda mehnat qilar Ishtixonni yigitlari. Qachon borsam ish avjida, pul qistirar to'y avjida, kartoshkasi mashhur juda Bulung'urni yigitlari. Zavq olgaydir navo kuydan, fayz taralgay har bir uydan, saboq olgan Buxoriydan Hayariqni yigitlari. Muxtor rais aka-ukasi, topilmaydi sizdakasi, har ishda bor barakasi Tazdorg'onni yigitlari.